Jigarlar, mana go'sht yemagan oila proyektidamiz. Darvoza keldi, darvoza o'rnatilish jarayoni ketmoqda. Havolar aynib ketdi. Shamol. Mana xudo xolasa so'rimiz ham bitib qolgan. O'ng qo'limizda oshxona jigarlar. Tandir o'choq, hojatxonalarimiz. Ustagilarimiz jadallik bilan ishlab charchashmayapti nihoyatda. Mana mehmonxonamiz jigarlar. Bu yerga televizor qo'yamiz. Juda ham chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi xudo xolasa. Bu yer yotoqxonamiz. Bitib qoldi xudo xolasa. Yakuniga yetmoqda. Qalay ketyapti ustaga? O nihoyatda go'zal David. Oz qoldi xudo xolasa. Oz qoldi. Shoshyapmiz. Shoshyapmiz finalga. Qadrdonlar, finalga oz qoldi.